295 million so'mdan 272 million so'mga arzonlatildi. Ramazon oyi munosabati uchun Farmtrac Navoiy shahridan rasmiy dilerida, azizlar. O'zbekistonda ishlab chiqarilyapti mana shu FAW brenddagi yuk avtomashinalarimiz. Shassisi hozirda 272 million so'm Ramazon oyi uchun. Yoqilg'isi hozirda dizelda va benzin, gazda ishlaydigan motorlarigacha заказ asosida keltirib beriladi. Самое главное, avtomashinamiz Ramazon oyi uchun 20 million tan narxidan chegirma qilindi. 20 million so'mga bitta bort yoki kuzovchani yasab bosib yuborsangiz, soqqani qilish imkoniyati bor. Navoiy Farmtrac rasmiy dileridan boshqa FAW brenddagi yuk avtomashinalarimiz, промтовар ni, avtofurgon, тягач larimiz hammasidan mavjud. Ularga ham normalligida summa chegirma ketyapti. 434 milliondan 419 millionga arzonlatilgan mana bunaqangi FAWni 5 tonnalik, 5,5 tonnalik va 6 tonnalik avtofurgon, промтовар ni va mana bunaqangi gigant тягач larimizgacha mana shu yerda mavjud, azizlar. Самое главное, hammasi наличие da mavjud. Тягач larimiz заводской metan gaz bilan o'rnatilgan. Garantiya beriladi. Запчасть beriladi. Hammasi muammosiz avtomashinalarimiz O'zbekistonda ishlab chiqarilyapti. Metan gazlariga nima deysizlar? Navoiy shahridagi Farmtrac rasmiy dileridan sizlarga Bekbuxoro uchun maxsus adresimiz: Toshkentdan keladigan vaqtga Navoiy shahri markazi Regal mehmonxonadan o'tgandan keyin Navoiy Farmtrac Center markazi va Navoiy Avtomotorsni shundaygina ikkalasi bitta здания ga. Bu tomonimiz Buxorodan kelishga esa Turbadan, Gresdan o'tgandan keyin shundaygina o'ng qo'lda keladi Navoiy Avtomotors avtosalonni shundaygina здания sida joylashgan. Mashinalarimiz наличие da mavjud.